Hop, qani ko'ramiz bu nima qilmoqchi ekan. Hop, hop, nima qilmoqchi bu? Hop, o'ldirdi. Yo'q ekan-da yana. Vakil nima bu? Nima bu? Anodi bu. Pulni o'g'irlab ketadi, keyin ketaveradi bu. Shunaqa bolaga o'xshaydi bu. Опасный bola ekan bu. Не то опасный. Hop, nima qilmoqchi? To'xtab turing, nima qilmoqchi endi bu? Hop, chopar крыса ekan-ku bu. Bitta pulni oladi, ketaverar ekan bu. Ani otishmas ekan bu. Ani ekanda bir butski bola ekan bu. Hop, shu o'zicha maqtanmoqchimi mana shunaqa narsasi bor deb? Ajoyib bola ekan-da. Free Fire nimasini bilar ekan bu? Nima qilmoqchi? Yonida hech kim yo'q, qanaqasiga urishadi bu? Ya, buni o'g'il bola desam, bu qiz, Kris, buni Krisa desam, bu qiz bola ham ekan-ku. O'z boyligini shunaqa ko'paytirasan. Qanday bu nima bu? Qiz bolami yoki o'g'il bolami? Chapishtirilgan varianti bo'lsa kerak bu. Bu ana ekan, beti yo'q ekan buni. Pulni oldi. Yana qochib ketdi. Yana avtomatni ham olyapti. Voy, bir ana ekan-da. Nima bu avtomatni o'zi bu? Вообще bilmayman buni. Yana kuladi ham ustidan. Nohisob ekan bu. Hamma narsasini olib keyin endi o'ldirmoqchi.